Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz obunachilarimiz. Nasib bo'lsa bugun sizlarga palonlarimizni otlaridan bir sizlarni tanishtiramiz. Samarqand viloyati Ishtixon tumani Metamdan Balqi Borlas eliga kelganmiz. Otabek palvonni xonadoniga bugun otlarini syomka qilib sizlarga ko'rsatamiz. Qo'ldan kelgancha like bosasiz, qo'ldan kelgancha palonlarimizni o'zini ham suhbatini olamiz. Kecha ham jonli efirda ko'rganlaringizdek oldik, chiroyli qilib savollaringizga javob berdi. Agar kamchiliklar bo'lgan bo'lsa uzr deb qo'yamiz sizlardan. Qani unda videoni boshladik. Toylar bilan hozir sizni tanishtiramiz do'stlar. Assalomu alaykum akalar, ukalar. Mana shu toyni yaxshi niyatlarda olib kelganmiz Rossiya Polshadan. Hozir kunda 9 oylik. Xudo xolasa ertaga 12 iyullarga birga kiradi. Shu yaxshi niyatda olib kelib, xudo xolasa o'rgatib yaxshi otib chiqarsak, laqabini Lexus 101 qo'yganmiz buni. Xudo xolasa inshaalloh Lexusga niyat qilgan. Xudo xolasa yaxshi ot bo'lar. Hozirda yoshi necha yoshda buni? Otabek bobom. Hozir 9 oylikda, ertaga 12 iyullarga birga kiradi. Nasib bo'lsa yaxshi kunlarda chopsin bu ham. Omadini bersin. Bor. Qirg'iz aka, Novoyda bitta aka bor, Ozod aka. Shu orqali kelgan bu toy. Sizdan biror nima deb yuboring. Xudo xolosa shu toyni o'rgatamiz degan niyatdamiz. Toy gavdalari, turishlari yaxshi hozir. Hozir kimda bu toy 9 oylik. O'zini shu yoshiga yarasha bo'ylari ham yaxshi. Buni bir o'rgatsak, xudo xolosa. Navoiydan bir Ozod aka degan bir akaxondamiz bor. Shu akani olib o'tgan shu aka. Shuni o'rgatishimiz yaxshi, o'rgatsak yaxshi bo'ladi. Xudo xolosa. Otabek bilan chopadi, biz chopamiz. Bizdan keyin bitta ikkita palvonlar bo'lsa bemalol minib chovaveradi. Ot qizg'anishi yo'q, ot zo'r bo'lsa xudo xolosa hamma chopadi palvonni. Rahmat. Hozir Otabek palvonni yedamiz. Sizlar bizni taniydiganlar, aka ukalar, hammaga rahmat. Mana do'stlar, sizlarga ko'rsatganimiz ham mana shu Otabek palvonni. Uyidan sizlarga video syomka qilib olib beramiz qo'ldan kelgancha. Palonlarimiz ham omadini bersin bu yilgi sezonda. Otlarini tarbiyalayotgan ekan, sizlarga bir chiroyli qilib olib beryapmiz qo'ldan kelgancha. Muxlislaringizga biror nima deb qo'ying Otabek palon. Muxlislarga salom. Nima deymiz?